Xudoga aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, sizlar bilan Arjon Tursunov. Bugun mana mustaqilligimizni 28 yilligi barcha yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimizni shu ya'ni 28 yosh mustaqilligimiz bilan tabriklayman. Albatta, bugun YouTube kanalimizda bir uy ko'rsatamiz. Bu ya'ni O'rta Chirchiq tumani Kirov savxozida joylashgan xonadon bor ekan. Bu yerda mana ko'rishlar mumkin. Ko'pchilik yangitdan, ya'ni imoratlarni ko'tarishyapti. Mana shu ko'rib turgan 3 xonalik uyimiz, ya'ni 9 sotkadan iborat ekan. Shu uyni sizlar bilan tanishtirmoqchimiz. Yaqinda qurib bitkazilgan, lekin hali odam yashamagan ekan, men bilishimcha. Atrofda, ya'ni mol qo'y qilaman degan insonlar aynan shu yerda shu uchastkani olishlari mumkin. Ko'pchilik biz qimmat uylarni chiqarganimizda molxonasi yo'q ekan, qo'yxonasi yo'q ekan deganlar bor edi. Mana atrofni ko'rayotgan bo'lsalaring, atrofda ya'ni qo'y, mol boqib yurgan insonlarni ko'rishingiz mumkin. Aynan chorva bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar, ya'ni parranda boqmoqchi bo'lganlarga ushbu xonadonni biz tavsiya etamiz. Ekranda telefon raqamlari bo'ladi, barcha manzillari bo'ladi va uchastka necha sotlik, hamma ma'lumotlar video ostida va videoni ko'rinishda aks etadi. Albatta, qo'ng'iroq qilishlar mumkin. Bu yerda gaz set o'tgan ekan, lekin hali bular tushirishmagan. Mancha elektr o'rnatib qo'yishgan, lekin gaz bor ekan. Gaz bor ekan. Gaz o'chmaydi. Gaz o'chmas ekan. Bu yerda ichimlik suviga keladigan bo'lsak, aynan kachalka bilan foydalanishar ekan, lekin kachalka mana temirni olib qo'yishibdi, lekin ishlar ekan. Ancha yildan beri foydalanilmagan. Qo'rg'onimizni ya'ni shlaka blokni ko'tarib qo'yishgan. Mana shlaka blokni ko'rishingiz mumkin. Tashqaridagi hojatxonami-ku? Hani ko'rib turgan? To'g'rida ko'rganingiz hojatxona. Uchastkamiz ya'ni 9 sotkadan iborat ekan. 9 sotik mana atroflari ya'ni shlaka blok qilgan, ya'ni past tomonda ham yana bir daroza qo'yib qo'yishdi. Bu yerda esa kuxniya bilan ya'ni hammomga mo'ljallashib imorat ko'tarib qo'yishgan, lekin hali tugatilmagan. 50-60% tugatilgan, qolgani ya'ni remont ishlari, отделка ishlari qolgan bu yerda. Bu qanaqa xona endi aka? Shunda? Bu oshxona o'tiradigan xonasi. Oshxona ham ovqatlanadigan joy, ha? Bunisi oshxona bo'lsa kerak. Bunisi oshxona ekan. Uchta xonadan iborat ekan uyimiz. Uchta xonadan. Kirib yashasa bo'ladi. Ya'ni dala hovli qilib qo'ysa ham bo'lar ekan, bemalol shu yerda masalan oshno og'aynilar bilan o'tirib, ovqatlanib, bu yerda ya'ni chorva bilan shug'ullanib, bir chorvachi bolani olib kelib, mol qo'y qilib bersangiz. Suv bor. Suv yaxshi ekan, juda ham yaxshi ekan. Aholi asosan baliqchilik bilan shug'ullanadi. Ha, baliqchilik shug'ullanadi. Ha, muttamlar bor. Kanallar bor. Dehqonchilikda yerlar qanaqa aka bu yerda? Yaxshi. Yaxshi yerlari? Mahalla polniy teplitsa bilan shug'ullanadi. Karam koreyski. Baqlajon. Patolog fanerami yoki gipskardonmi? Qaysi patologimiz? Gipskardon. Gipskardon, ha? Ya'ni uyimiz qomg'ishdan bo'lgan, oyoq osti stashka bo'lgan ekan. Tagi turpoq mana qaman aka, shag'ami. Stashka tagi. Turpoq. Turpoq, ha? Qo'yib qildirgansiz aytlarni. Yo'q, biz tayyor qolganmiz, qo'shilgan. Ha, sotib olganmiz. Demak, bu yerga rom qilsa ham bo'lar ekan, ha, shu atrofga. Ha, rom qilsa aniqlaydi, veranda bo'ladi. Veranda qilib qo'ysa bo'lar ekan, mana rom qilib to'sib, mantga karot qo'ysa bo'ladi. Ha, so'ri. Ya'ni so'ri qilib, mantda qilsa bo'ladi, bekitib qo'ysa chiroyli. Bekitib qo'ysa bo'ladi. Mag'ishlar. Bu yerda fermer xo'jaliklar bormi? Mana shu atrofda? Yo'q. Yo'qmi? Bular uchun hammas. Nima deydi? Adirli yerlarmi bu tomonlarga? Yo'q. Aniqlar dehqonchilik qiladi. Dehqonchilik qiladi-ya. Mana viloyatlardan. Ha, viloyatdan masalan 10 gektarlar, 20 gektar yer ekan deylik, olib qo'yib, shu yerda yashasa bo'lar ekan demoqchimanda. Dehqonchilik qilib, qo'ymoqni, mana shu yerda molxona qilib saqlasa bo'lar ekan. 12 kishi edi.
Xaroz qovun ekishardi. Qisqasi mana do'stlar, biz xonadonni ko'rsatishga harakat qildik. Albatta, yana yo'llarda biz harakat qilamiz syomka qilib ko'rsatib borishga. Qo'yliqdan necha kilometrdagi? 27. Qo'yliqdan, ya'ni Qo'yliq bozoridan 27 km uzoqlikda joylashgan. Albatta. Yo'llar yaxshi ekan, faqat mana shu yerda 2 km joyida yomon joyi bor ekan. Notekislik bor ekan, qolgan yo'l tekis ekan. Mana bemalol ekrandagi telefon raqamlarga telefon qilishlar mumkin. Mana juda ham osmonimiz mana chiroyli, ya'ni ko'rinishga ega bugun. Bulutlar balqib turibdi osmonda. Aka, telefon raqamini aytib olasizmi bizga? 97 960 76 76. To'g'ri, teplitsalar bor ekan daryoda. Ha, teplitsalar bor, mana tekstil. Bu tekstilni zavodmi? Ha, zavod. Maski zavodi mana. Katta nasosni buni ishga tushiradi, namunali uylar tushirmoqchi mana. Ha, betki namunali tushadi. Kamon nomeri 99, 442, 62, 62. Bemalol shu akamizga telefon qilib, uy narx-navosiz kelishib, ya'ni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Biz akamiz nomerlarini qoldiramiz. Narxlari, ya'ni videoda yozilgan bo'lmaydi. Akamizga o'zingiz telefon qilib, to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni uy egalaridan olasiz. Hech qanday realtor yoki makler o'rtada ishtirok etmaydi. Do'stlar, sizlar bilan Ajon Tursunov, Ravon TV va Uzbul kanali bo'ldi. Biz yo'lda yana syomka qilamiz. Albatta, ko'rib tomosha qiling va o'z fikringizni kommentariyada qoling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling sizlar bilan. Yana ko'rishguncha xayr. Bom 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 Jamoling sog'inib, shomu sahar men zor yig'larman. Junun sahrosida devona majnun vov yig'larman. Senga rozi dilim izhor etib so'ylar majolim yo'q. Senga rozi dilim izhor etib so'ylar majolim yo'q. Parishon xolum sarkardonu dilafkor yig'larman. Jamoling sog'inib shomu sahar men zor yig'larman. Junun sahrosida devona majnun bor yig'larman. Yuzing shamsuzli mohi munavvar ey pari paykal, labinglar lulusoning shaxtu shakar vo yig'larman. Xating bog'u bahoru lavlayi sari suman erdi, kim men chun bulbuli sho'ridayi gulzor yig'larman. Yuradi orzu bilan jamolingni meni zebo, turib turman eshigingda oyog'im qo'yib.
Yuradim orzu bilan jamolingni meni zebo Turib turman eshigingda ayog'im qo'ho yig'larman Ko'zimdan mavjurub selob ashkim to'la qon oqdi Agar yodimga tushsang, ey pari ruxsor yig'larman. Agar yodimga tushsang, ey pari ruxsor yig'larman. Jamoling sog'inib, shamo sahar men zor yig'larman. Debi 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 debi, junun sahrob suda. Devona majnun var yig'larman, yig'larman, yig'larman.